Hammaga assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana navbatdagi навес imizni usta akamiz. Hormang, usta aka. Jigar, идеально. Ishingizga gap yo'q ama. Usta akalarimiz ниждивенка sigacha yopishtirib berishibdi stullarini. Shoshmay qiladigan usta aka ekanda, aka. E'tibor bilan. Hop. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. O'zingizni ko'ring, o'zingizni. Bu навес imiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz, yurtdoshlar. Bu навес imizni manzili Qumtepa bozori oldida, Chorvoq mahallasida. Размер lari eniga 480, uzunligi 10.80 bo'ldi, yurtdoshlar. Bu навес imiz lazer лист li variantda bo'ldi. Tepa qismi шумка li bo'ldi, tunikali. Ko'rishlaring mumkin. Стойка lariga mana ниждивенка yopishtirib berganmiz. Sariq ниждивенка dan foydalanganmiz. Taglariga mana tumba, lazer лист li tumbadan tayyorlab berdik. Слив larini ham qo'yib berdik ikkala tarafiga. Kimga shunday навес lar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка miz mutlaqo bepul. Bir kvadrati bizni навес larimiz 300 ming so'mdan 600 ming so'mgacha bor, yurtdoshlar. Aloqaga chiqsalang, batafsil tushuntirib o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.